Dasturumuz devam etdi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi ve mahalliy kengashlar deputatligiga saylovlar qator xorijiy mamlakatlarda ham bo'lib o'tmoqda. U yerdagi vatandoshlarimiz o'z konstitutsion huquqlardan foydalangan holda ovoz berish jarayonlarida ishtirok etishmoqda. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi deputatlarining saylovini o'tkazish maqsadida mamlakatimizning Pokistondagi elchixonasi huzurida 29-chi saylov uchastkasi tashkil etildi. Ertalabdan davlat madhiyasi bilan boshlangan siyosiy tadbirda uchastka saylov komissiyasi a'zolari tomonidan statsionar saylov qutisi muhrlanib, ovoz berish jarayoniga kirishildi. Uchastkada fuqarolarimizning o'z konstitutsiyaviy huquqlaridan foydalanishlari uchun barcha qulayliklar mavjud. Vatandoshlarimiz saylovda ishtirok etayotgan siyosiy partiyalarning dasturlari, yurtimiz saylov qonunchiligida amalga oshirilgan islohot va yangiliklar, bundan kutilayotgan provard natijalar haqida batafsil ma'lumot olishlari uchun keng imkoniyatlar yaratildi. Ovoz berish jarayonining erkin, ochiq, shaffof, adolatli va demokratik tamoyillarga mos tarzda tashkil etilishiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlarga o'tkazilayotgan bugungi saylovlarda ilk marotaba Saudiya Arabistonining Makka shahrida umra ziyoratida bo'lib turgan fuqarolarimiz uchun ham mobil saylov uchastkasi tashkil etildi. Muborak manzildagi Ayam Elite mehmonxonasida mahalliy vaqt bilan soat 8:00 da ovoz berish jarayonlari madhiyamiz sadolari ostida boshlandi. Yurtdan olisda bo'lishlariga qaramay konstitutsiyaviy huquqlari kafolatlangan ziyoratchilarimiz mamlakatimiz ravnaqi, xalqimiz farovonligini so'rab duolar qildi. Holda yaratilgan imkoniyatdan unumli foydalanishmoqda. Ushbu lokatsiyada siyosiy partiyalarning dasturlari, nomzodlar haqidagi barcha ma'lumotlar ham taqdim etilgan bo'lib, ular bilan batafsil tanishgan saylovchilar o'z tanlovlarini amalga oshiryaptilar. Makka shahridagi ovoz berish jarayonlari kechki 20:00 ga qadar davom etadi. Ko'chma uchastkadagi qutida jamlangan byulletenlar o'rnatilgan tartibda Jiddadagi bosh konsulxonamizga yetkaziladi. Avvalambor davlatimiz prezidenti Sharif bilan yaratib ishga kelgan ertalabdan mana hamisha tashkillashtirilgan keyin mana olib berib ketyapmiz. Mamnunmiz. Shu saylovga qatnashayotganimizga mamnunmiz. Sharoitlari zo'r. Hammasi yaxshi. Mamlakatimizning Dubay shahridagi bosh konsulxonasi huzurida tashkil etilgan 6-chi saylov uchastkasida Birlashgan Arab Amirliklarining Sharja, Ras Al Hayma, Fujayra, Ajman, Al Quvayn va Dubay amirliklarida vaqtinchalik mehnat faoliyatini olib borayotgan va tahsil olayotgan vatandoshlarimiz o'z huquqlaridan samarali foydalanib jarayonlarda faol ishtirok etishmoqda.